Aleyküm selam ve rahmetullah. Biz tavuk bile yakında, hoteller bile cüde yakında tavuk bile yakında. Kabaga yakınlaşkan sarı. Bizim üzgün ayırlar görmeyordu. Lekin en indeneyizde malazede, üzgün toşkan burada. Kancala bu rüzgar olsa, joyiz, yok kancala savuk kanca kayırdı. Zor oluyor ayrıldı, ilacı yok. Maqulcuda güzel savol berdingiz. Mavzuga aloqador dorzab masala. O'zbeklarimiz yo'q, ayollarimiz yo'q deyapsiz, lekin shikoyat eshitdik bir ikki marta. Ayollarimizdan ham polislar haqorat qilmaydi-yu, baqir-chaqir qilib chiqarib yuborganligini aytib bizga video tashlashibdi. Zo'rg'a gaplashib o'zimizni anaqalarimizni asradik deydi. Do'stlar, birodarlar, Ka'bai Muazzama oddiy tosh. Hajarul Asvatni oddiy tosh ekanligini Hazrati Umar aytganlar. Mammas. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytganlar. Hajarul Asvatni istilom qilish Rasulullohning sunnati bo'lganligi uchungina sunnat. U vojib emas, qilmasa bo'lmaydi emas. Albatta bemalol bo'lsa yaxshi, fazilati ustun bo'ladi. Ajri baland bo'ladi. Lekin ayollar erkaklarga ya'ni aralashib o'tdi azor berib, azorlanib qilishligi joiz emas. Chunki uzoqdan turib qo'l bilan istilom qilish o'zi kifoya. Qo'lingizni ko'tarib qo'yasiz, bo'ldi shu o'zi, shu o'zi. Yonida bo'lmaganda payg'ambar alayhisalom hassalarini uzatib qo'yganlar, bo'ldi. Odamlarga azor berish, erkak ayol aralashib ketishligi harom. Joiz emas u. Joiz bo'lmagan ishni sunnat amal bilan aralashtirib tashlamaslik kerak. Bizda juda ko'p odamlar amallarning etaplarini to'g'ri ajratib olmaganligi uchun savob ish turganda savobi yo'q ishni qilib orqasidan yuradida. Alloh subhanahu va taolo rizqqa kafil bo'lgan. Rizqni men beraman degan, halol kasb qilsang, halol tursang, halol yo'lda yursang rizqni men beraman degan. Shu rizqni bahona qilib namoz o'qimaydi odamlar. Lekin namozni talab qilgan rizqga men kafilman degan. Namozni o'qimaydi, rizq kelmasmikin, yo'qolib qolarmikin deb quvib yuradi. Ya'ni shariat bizga yengillikni aytgan. Hozir endi butta yo'qdir, kechama oldingi kuni menga shunaqa video jo'natishdi. Ka'baga borgan ayollarimiz hozir bemalol kiryapsizlar. Unaqa aralashmanglar. Sizlar haqiqatlarda tashakkur gaplar ham ko'p. Ayniqsa o'zbek ayollarga kechama oldingi kuni Turkiyaning Manisa degan shahridan bir odam aytayapti. O'zbek ayollarini ko'rib, ayol kishi qanaqa bo'lishini biz tasavvur qilyapmiz, deyapti. Ya'ni shunaqa kelin borib tushgan ekan bizni Toshkentdanmi, Namangandanmi, kimdir Manisaga kelin borib tushgan ekan. Hey, insonni oltin deb bo'lmaydi-yu, oltin deyilsa shu ayol oltin, deyapti hali. Ayol. Xursand bo'lib ketdim o'zimizni ayollardan. Ko'p ayollarimiz bilmaydi shekillida. Hammasi yaxshi, ya'ni bizdagi tarbiyani ulamolarning ayollarga bergan tarbiyasining samarasi shu. Bizda erni qadrini haqiqatda baland ko'tarib yuboramizda ayollarimiz. Qilish kerak bo'lmagan ishni ham qiladi erga nisbatan. Majbur emas. Majbur emas. Lekin qiladi. Bu huquqni turk ayollari juda o'zlashtirib olganda turk ayollariga sovchi bo'lsa, oldin uy tayyorlaysan, joy tayyorlaysan. Men uyda ovqat qilmayman, ko'chada restorandan ovqatlanamiz. Men qaynata qaynana bilan o'tirmayman, alohida yashaymiz, deydi. Bularni hammasini tayyorlaguncha bechora er odoyi tamom bo'ladi. Keyin xotin shu bo'lsa deb yashab yuraveradi. Bitta turk aytgan ekan shunaqa deb. O'zbeklarga o'zbeklar bilan quda bo'lgandan keyin qanaqa ekan o'zbeklar desa, men shu paytgacha erkak bilan yashagan ekanman debdi. Haqiqiy ayol o'zbeklarning ayoli ekan dermish. Ayollarni maqtashni ham qotiramizda, havolam ketmaylik deydi.